Assalomu alaykum, qudalar, qudag'aylar. Sizlar bilan men, har doimgidek, Monster.659, ya'ni qudag'ay Ilhomjon Ikromovich. Chevrolet Spark avtomobili, qudag'ay, hali O'zbekistonda, YouTubeistonda, Instagramistonda bunaqasi bo'lmagan. O'tasiz, 950 ta odamga obuna bo'lasiz, kommentga 1200 ta odamni belgilaysiz, 850 ta odamga jo'natasiz. Yo'q, bizda unaqasi yo'q, qudag'ay. Manaki Spark o'tgan hafta chiqib, Navoiy moshin bozoridan sotib oldim. Bu moshinni siz mutlaqo tekinga olib ketishingiz mumkin. Bittagina sharti bo'ladi. Qanday deysizmi, qudag'ay? Pastda kommentariyada belgilangan Telegram kanalga o'tasiz, obuna bo'lasiz, moshin sizniki. Роддом ni ko'z baylangan holatda, orqaga qaragan holatda, qaramagan, bunday holat qilmagan holatda, bunday, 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 bunday qilamiz, shunday qo'lda tiqamiz. Qudag'ay, siz chiqsangiz, shunday kelasiz. Moshin оформление bo'lgan, xohlang оформление qilvang, xohlang доверенность bilan, o'zingizga havola. Moshinni shunday kelasiz. Kim mana shunda Telegram kanalda shunday kim chiqib qolsa, kimni familiya, ismi, nomer telefoni chiqsa, o'sha odam moshinni shunday olib ketadi. Sharti bitta: o'tasiz, pastda kommentariyada закрепить qilingan Monster o'yin_01 Telegram kanaliga obuna bo'lasiz va mana bu Chevrolet Matiz e, блядь, Spark avtomobilini o'tib olasiz, qudag'ay. Moshinni обзор i bilan sizni men o'zim bir tanishtiray. Video montajsiz, shantajsiz shunday olinyapti, shunday YouTubeistonga yuklanyapti. Moshinni ahvoli, moshinni состояния chasiga ko'rsangiz, qudag'ay, ideal holatda, bitta boboy haydagan moshincha qichiq qilinib turibdi. O'tishingiz, ko'rishingiz mumkin, moshin mana shu состояние da, qudag'ay. O'zim yoqqa buyoqqa Sigarnovskiy haydaganman. Moshin hozir turibdi paketlari bilan. Shunday o'tishingiz kerak, qudag'ay. Mana bu pastga belgilangan, kommentariyada belgilangan Telegram kanalga obuna bo'lishingiz kerak va Sparkni yutib olishingiz kerak, qudag'ay. Ichlari chang, berishdan oldin обязательно мойка qildirib, химчистка cha qildirib, как положено qildirib, yangi qilib beraman. Bu moshin обязательно sizniki. Motoriga ham bir qarab qo'ying, qudag'ay. Bunaqa moshin hali bozorlardan ham topishingiz qiyin, chunki bir qari, yoshi katta otaxon haydagan ekan. Shuning uchun, qudag'ay, pastda kommentariyada закрепить qilingan Telegram kanal Monster o'yin_01 Telegram kanaliga obuna bo'lasiz, mana shu moshinga ega bo'lasiz. Telegram kanalimdagi obunachilarim 100 mingga chiqqan kuni mana shu moshin egasiga topshiriladi, qudag'ay. Bunday olib qarasangiz, moshin menga nomer pomber xarajati bilan 60 million, 63 millionga tushdi. 63 million pul hozirgi paytda bunday olib qarasangiz, nima deydi, pul bo'lmay qoldi. Shuning uchun bu yerda bir yolg'on yo boshqa narsa ketgani yo'q. Manaki Spark, Telegram kanalimga o'tasiz, bittagina shu Telegram kanalim, obuna bo'lasiz va mana uni olib ketasiz. To'ylar muborak! Layk bosib, mana shu videoni qo'ldan kelgancha tarqatib qo'yingizlar. Hammalaringizni yaxshi ko'raman, zirt zirt, qudag'ay.